Assalomu alaykum, sizlar bilan Sardor Eshitmel onlayn video darsligini davom etamiz. O'tgan darsda rasm va linklar haqida ma'lumot berib o'tgan edim. Ushbu darsda media, ya'ni video, audio hamda YouTube videolarini Eshitmelda qanday ishlatilishi haqida yaqindan ma'lumot berib o'tmoqchiman. Comment bilan 6 kun birgalikda bosish orqali open folder chiqadi, desktopda Eshitmel faqtimiz bor. Shu faqtdan ochamiz. Index. Asosiy mavzuga o'tishdan oldin VS Code'ni yana bir qulaylik tomonini tanishtirib o'tmoqchiman. Buning uchun Live Server deb yozasiz. Mana bu tugmani bosib mana bu yerga qidirish joyiga live server deb yozasiz. Birinchi chiqqan natijani ustiga bosasiz live server. Men allaqachon o'rnatib bo'lgan edim. Siz mana bunday tugma turadi bu yerda install tugmasini bosasiz. Bosganingizdan so'ng yopamiz. Mana bu yerda ekraningiz pastida go live degan tugmacha chiqadi. Mana shuni bosasiz. Ya'ni siz mana bu yerga tekst yozganingizda, masalan, bir onlayn eshitmay deb sahnani tiklasiz, avtomatik tarzda web browserda chiqadi. Siz endilikda VS Code'da sahnani tiklab, browserda update qilishingizga hojat yo'q. Faqatgina VS Code'da sahnani tiklasiz, browser avtomatik tarzda ma'lumotingizni yangilaydi. Bugungi tanishtirmoqchi bo'lgan birinchi tegim bu video teg. Bugungi kunda ko'p veb sahifalarda, mobile ilovalarda video joylash odatiy holga aylandi. HTMLda video yuklash uchun video tegidan foydalanamiz. Video. Video tegi image tegidan biroz farqli bo'lib, video tegida yopilish tegi ham bo'lishi kerak. Image tegi single teg bo'lganligi sabab unda yopilish tegi yo'q edi. Mana bu teg yopilish tegi, video tegining yopilish tegi. Video tegida ham source attribute mavjud. Bunga biz videoning manzilini kiritamiz. Videolar sizni kompyuteringizning local storage'da bo'lishi mumkin yoki browserdagi internetdagi istagan videoingiz bo'lishi mumkin. Masalan, men kompyuterimdagi istalgan videoni joylash uchun menda YouTube indie videos degan bitta videoni HTML papkasining ichiga olib o'taman. Mana ko'rib turibsiz, asosiy HTML faylimizga hashbir ko'rinishdagi bir videoni joyladik. Mana shu videoni ochish uchun biz mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin bir nomli videoni bitta papkaga joyladik. Endi mana shu videoni o'qish uchun biz source ichiga bir nuqta yozamiz va sahnani qilamiz. Videoni hajmi katta bo'lganligi sabab ekranimizga to'liq chiqmadi. Buning uchun biz width attributini beramiz. Width ya'ni enining uzunligi. Bizga 300 piksel video hajmi yetadi. Mana video browserda ko'rindi, lekin buni play qilish uchun hech qanday tugmalar mavjud emas. Buning uchun biz video tagining ichida controls attributini beramiz. Faqat controls, hech qanday qiymatga tenglash shart emas. Sahin qilamiz. Va video tugmalari avtomatik tarzda chiqib keldi. Endi play qilsak bo'ladi. Mana. HTML onlayn video darsi. E'tibor bergan bo'lsangiz, biz video teglar orasiga tekst kiritishimiz mumkin. Bu tekst
video ma'lum bir sabablarga ko'ra ishlamay qolsa yoki nomini noto'g'ri kiritgan bo'lsak, shu yerga kiritgan tekstimiz video o'rnida namoyon bo'ladi. Online darslik. Mer online darslik. Agar web sahifa ochilishi bilan video avtomatik tarzda play bo'lishini istasangiz, video tagining ichiga auto play attributini qo'shib qo'yamiz. Auto play. E'tibor berasiz, qachonki mana bu kodni sahnaga qilganimda video avtomatik tarzda o'zi play bo'ladi. Sahnaga qildim, video avtomatik tarzda play bo'ldi. Agar siz yani YouTube videolarimga e'tibor bergan bo'lsangiz, ustiga mana bunday rasmlarni joylashtirib qo'yganman. Siz videoni qo'yganingizda hech qachon bu rasmni ko'rmaysiz. Bu faqat videoni qo'yishdan oldin video haqida ma'lumot berish uchun ishlatiladi. Agar siz mana bu videoga rasm orqali ma'lumot bermoqchi bo'lsangiz, video tagining ichida poster attributini berishingiz mumkin. Poster. Poster attributiga joylashtirmoqchi bo'lgan rasmingiz manzilini kiritasiz. Buning uchun men istalgan bitta rasmni olib constructor rasmini boshlayman. Endi bu rasmni nomini poster deb qo'yadigan bo'lsam poster deb qo'yaman. Bu yerga posterga mana shu poster rasmini manzilini kiritamiz. Ya'ni bir xil papkada bo'lgani uchun birdan yozib ketishingiz mumkin. Poster dot epg. Sahnani qilamiz. Bizda hozir autoplay bo'lganligi sabab bu videoni birdan qo'yib yuboryapti. Autoplay o'chirib turamiz va sahnani qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek video ustida poster rasmi turibdi. Videoni qo'yganingizda bu poster rasmi o'chib ketadi. Va eng oxirgi bo'lib video tagiga berishingiz mumkin bo'lgan attribut bu loop attributi. Loop attributi videoingiz oxiriga yetganda avtomatik tarzda videoni qaytadan boshlash uchun ishlatiladi. Agar videoni biz oxiriga yetkazilgan bo'lsak e'tibor bering, video avtomatik tarzda yana boshlaydi. Bu mana shu uchun ishlatiladi. Endi audio MP3 yuklash haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Audio tagi video tagi bilan bir xil sintaksga ega. Ya'ni audio biz video tagida source uchun video manzilini kiritgan edik. Endi audioda audio manzilini kiritamiz. HTML papkasining ichiga bir audio fayl o'tkazaman. Audio fayl. Endi mana shu MP3lardan bittasini HTML faylga olib o'taman. Mana bu yerda MP3 fayli chiqdi. Nomini osonroq o'zgartirib qo'yaman. Audio. Source ichiga audio fayli bitta papkada bo'lganligi uchun audio MP3 deb yozaman. Sahnani qilaman. Audio tagida faylning formatini kiritishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun type audio chiziqcha. Agar sizning faylingiz MP3 formatda bo'lsa, ya'ni MP3 formatida bo'lsa, siz MPEG deb yozishingiz kerak. Audio tagida ham video tagiga o'xshab controls attributini berishimiz kerak. Aks holda MP3 faylimiz brauzerda ko'rsatmaydi. Controls deb sahnani qilamiz. Ko'rib turibsiz, brauzerda audio faylimiz ham chiqdi. Mana bosganingizda o'zi ishlayapti. Audio tagida ham autoplay attributini berishimiz mumkin. Sahnani qilamiz. MP3 avtomatik tarzda o'zi qo'yadi.
Endi iframe'lar haqida tanishtirib o'tmoqchiman. Iframe. Autoplay'i o'chirib qo'yaman. Bunisi. Audio edi. Iframe. Bugungi kunda YouTube juda ham ommalashib ketdi va ko'p web sahifalarda YouTube videolarini ko'rishingiz mumkin. Shu sabab YouTube HTML da video qo'yishni juda osonlashtirib qo'ygan. Buning uchun biz qo'ymoqchi bo'lgan videoyimizni YouTube videoyimizni ochamiz. Masalan, HTML 3-darsligini qo'ymoqchi bo'lsak, mana bu yerdagi share tugmasini bosamiz, ko'rib turgan share. Va ko'rib turgan mana bu birinchi embed tugmasining ustiga bosamiz. YouTube bizga avtomatik tarzda video kodini yozib beradi. Bu kodni copyright qilib, o'zimizni HTML faylimiz ichiga joylaymiz. Yozdik va save qilamiz. Va HTML faylimizga o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, YouTube bilan bir xil dizayndagi YouTube videosini web sahifamizda ko'rsatadi. Biz buni play qilishimiz mumkin. Katta qilish, ekranni katta qilishingiz mumkin. Ovozni o'chirishingiz mumkin. Hamma kontrol tugmalari mavjud. Iframe nafaqat YouTube videolariga, balki istagan web sahifani o'zingizning web sahifangizda foydalanish uchun ham ishlatishingiz mumkin. Misol uchun istagan web sahifangiz, menda sahifadan The Noble Quran degan web sahifa bor. Mana shu web saytni o'zingizning web sahifangizda qo'yish uchun video linkini copyright qilib iframe source ichiga shu website linkini joylashtiramiz. Sahifani qilamiz, endi o'zimiz asosiy HTML sahifaga o'tib biroz pastga bo'sh joy tashlab olamiz sahifa to'liq ko'rinishi uchun. Biz bu web sahifaga nima bo'yining uzunligini kiritishimiz mumkin. Width masalan 500 piksel bo'lsa sahifani ko'rishingiz mumkin. Bo'yining uzunligini 8 500 piksel. Eninin uzunluğunu 300 piksel. Mana ko'rib turibsiz, Quran.com web sahifasi sizning web sahifangizda bemalol ishlatsa bo'ladi. Bugungi video darsligimiz shulardan iborat edi. Hozirga qadar o'rgangan kodlaringizni praktika qilishni unutmang. Keyingi video darslikda HTMLdagi listlar haqida tanishtirib o'taman. Kuningiz xayrli va barakotli o'tishini Allohdan so'rab qolgan holda keyingi video darslikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.